elektrolitik dissotsialanish ellik test 100 ml sirka kislota yeritmasiga ki 300 ml suv qo'shilganda kislotaning dissotsialanish darajasi 1 foizdan necha foizgacha oshadi dissotsialanish darajasini demak alfa bilan belgilaymiz alfa bo'lishi mumkin demak 0 dan 1 gacha. ya'ni 1 bo'lganda bu 100%, faiz, 0 bo'lganda 0%, faiz. 0.5 bo'lganda 50, 0.2 bo'lganda aytaylik yigirma bu alfa demak konsentratsiya bu s sirkaey kislota s uch s o ash aytaylik qanaqadir s konsentratsiyali s s uch s oo minus plyus ash plyusga dissotsiyalanadi dsos dissotsiyalangan di miqdorini topish uchun s ni alfaga ko'paytirish kerak ya'ni s ko'paytirilgan alfa bu dissotsiyalangan miqdori va hosil bo'ladi bir molidan bir hosil bo'lsa bu yerda ham hosil bo'ladi s ko'paytirilgan alfa bu yerda ham hosil bo'ladi s ko'paytirilgan alfa bu juda judayam kichkina son chiqadi chunki alfa juda ham kichkina ya'ni s minus d qolgani s minus s ko'paytirilgan alfa deyarli s ga teng bo'ladi taqriban s ga teng bo'ladi chunki bu juda judayam kichkina bo'ladi ka, endi kani topish uchun d konstantasi topish uchun bu s ko'paytirilgan alfa ko'paytirilgan s ko'paytirilgan alfa ya'ni s ko'paytirilgan alfa kvadrat bu yerdan c kvadrat alfa kvadrat chiqadi barobar mana bu s minus s ko'paytirilgan alfa bo'lishi kerak lekin kuchsiz elektrolitlarda mana shu hisoblanmaydi s ko'paytirilgan alfa minus ya'ni judayam ga yaqin son bo'lganligi uchun kdni juda katta o'zgartirmagani uchun sni o'zi yoziladi va bu yerda nima qoladi kd barobar barobar bitta s bilan konsentratsiya qisqarib ketadi alfa kvadrat ko'paytirilgan s qoladi endi bu yerdan alfani topish uchun s ni bo'lish qilib o'tkizaman bu tomonga kd taqsim s barobar alfa kvadrat qoladi endi alfa kvadrat emas alfani o'zini topish uchun alfa barobar ildizga olaman ikki tomonni ham demak alfa barobar KD d taqsim s ildiz ostida bo'ladi mana shu alfaga teng ya'ni mana shu osfolni suyiltirish qonun tenglamasi bo'ldi alfa barobar KD d taqsim s kuchsiz elektrolitlar uchun kuchsiz elektrolit moddalar uchun alfa barobar KD d taqsim s buni yodlab olsa ham bo'ladi kuchsiz elektrolitlar kelgan paytda mana shu tenglama bilan ishlatib ketsa osonroq faqat kuchsiz elektrolit mana yani, ma bu bir asosli bo'lishi kerak ya'ni xuddi shunaqa dessotsilandigan yondagi koeffitsientlar bir bir shu tenglama uchun ishlatiladi bu ho'p endi bizga yuz milllitr suvga uch sirka kislotaga uch yuz milllitr suv qo'shilsa nima o'zgaradi konsentratsiya o'zgaradi ya'ni mana bu s o'zgaradi lekin kd o'zgarmasligi kerak kd o'zgarmasligi kerak konsentratsiya o'zgarishi kerak lekin kd o'zgarmasligi kerak chunki kd temperatura o'zgarganda o'zgaradi konsentratsiya o'zgarganda o'zgarmaydi bilamizki dissotsialanish konstantasi bu temperaturaga bog'liq ho'p bizga mana bu tenglamadan ham ko'ra ko'proq hozir mana bu tenglama ko'proq yordam beradi mana bu kd barobar alfa kvadrat ko'paytirilgan s 100 ml suvga sirka kislotaga 300 ml suv qo'shsam 400 ml bo'ladi eritma hajm 4 marta oshdi dastlab 100 ml edi endi 400 ml bo'ldi demak konsentratsiya 4 marta kamaydi konsentratsiya 4 marta kamaydi KD d barobar alfa kvadrat ko'paytirilgan s edi endi C taqsim to'rt bo'ldi endi buni endi c tasim to'rt bo'lganda keyin kd ham nima bo'ladi to'rt marta kichkinalashib qoladi kd kichkinalashmasligi uchun alfa oshishi kerak ko'tarilishi kerak o'shag uchun ham eritmalar suyultirilganda alfa ko'tariladi alfa bu yerda hozir ikki martaga oshsa agar alfa demak alfa kvadrat turibdi to'rt martaga mana bu qiymat oshib ketadi mana bu ko'paytma oshib ketadi agar alfa ikki marta oshsa bu ko'paytma to'rt martaga oshadi chunki alfani kvadrati turibdi bu yerda demak ikki alfani 2 alfa bo'lsa agar buni kvadrati 4 bo'ladi va a, ya'ni 4 alfa kvadrat bo'ladi 4 bilan 4 qisqarib ketadi bu yerdan mana bu 4 bilan kvadratdan chiqadigan 4 va kdi ham tagida 4 bo'lmaydi shunda k d barobar to'rt alfa kvadrat ko'paytirilgan c taqsim 4 bo'ladi ya'ni alfa 2 martaga oshish kerak uchun dastlab bir foiz bo'ladigan bo'lsa foizi keyin ikki foiz bo'lishi kerak ya'ni bir ko'paytirilgan de ikki ikki foiz bo'lishi kerak bu b variant